Assalomu alaykum barcha-barchaga. Semir moqchi bo'lganlarga Samiva mahsuloti 1 oy davomida 7-10 kilogacha massa beradi. Mutlaq bezarar Genshin o'simligidan tayyorlanadi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Zakaz berish uchun nomerlar bor. Metrogacha yetkazib berish mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan shuni ichiga kirasizlar. Do'stlarim, Qo'qon mashina bozoridamiz. Xudo xolasi e'tiborlaringizga mashina qilib Lacetti Gentra Cobalt'dan hozir ko'rsatishga harakat qilaman Qo'qon mashina bozorida. Like bosib qo'yishingizdan chiqmasin akalar, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz Mahmudjon nomeradi. Boy aka qo'shib qo'ying buni reklamaga. Necha yil? Qop qorasidan 2022 3 avtomat yuklari bor, abezlari bor aka. Qarabeg'i qancha buni? 45 ming. Kraskasi toza. Gazichi? Pakaliniya gazlari bor do'stlar, kraskas top toza 45 ming yurgan 2022-yilgi ishlar. Jannatim onam hamda davlatim otam. Asosiysi jonamozlarida jannatim onam hamda davlatim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hamda o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hamda padarchining tasbihlari, shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Ishlab chiqarilgan Gentra yil yangi bo'lgani uchun oldi motor orqalarini ko'rsatib o'tirmayman aka. Agarda yo'q Mahmudjon ko'rsa deydigan bo'lsa, kommentariyga yozib qo'ysangiz, keyingizdan ko'rsatib ketaman. Kelishdikmi aka? Bo'lmasa like'ni bosib qo'yinglar. Balonlarimiz 15 razmer do'stlar, yumshoq balon qo'yib qo'ygan. Ko'pchilikda xabari bor, Zavodskoy diskasi o'zining qattiq baloni bilan chiqadi, balonlarni almashtirib qo'ygan akalar. Mejgar bodlari bor ekan, orqaga tonirovkalar qilib qo'ygan. Salon do'stlar, to'g'risi ideal. Aka, pul qancha buni? Bunaki 16200 ozroq olib beramiz. 16200 ozroq olib beramiz sizlarga. Orqa tomon variantga berasizmi? Yo'q, variant. Barter bank naqd pul faqat. Naqd. Bozor qancha qilyapti buni? Sulashyapti. Telefon nomeringiz aka? 91-323-71-97. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, eshitdinglar, telefon qilasizlar. Kelishtirib ukam chiroyli qilib beraman demoqda. Naqd puli borga menman degan akalar ham arzonroq qilib beradi. Faqat naqdga gaplashamiz do'stlar. Qop qorasidan Gentra so'raganlarga olib ketinglar, kech bo'lmasdan. Keyin xabi bo'lib yurmanglar menga. Tugab qopti Mahmudjon deb do'stlar. Davom etamiz akalarim. Sizlarga Qo'qon mashina bozoridamiz. Bu Cobalt kimdan ekan Cobalt akalar? Sizlardan emasmi? Akalar ham qidiryapti ekan, olmoqchi ekan. Dollar kursi do'stlar O'zbekistonda 1,225,000. Xo'sh, bu ham buni reklamaga? Puli qancha o'zi buni? Egasi yo'q ekan, qarab. Siz ham ko'ryapsizmi? Egasi yo'q. Bu chakalar xo'sh, bu ham reklamaga? Puli qancha? 13800. Yilichi? 22-23. Bozorlar bersin aka. 13800 dollar deyapti, 22-ga 23 ekan akalar. Tex pasport 22-da. Endi bir kasi 23 bo'lishi mumkin. Ana akalarim, Qo'qon mashina bozori. Nima deyatdik? Dollar kursini aytayotdik. 1,225,000 so'm. Rubl do'stlar 122,000 atrofida. Taxminiy nimalarga ko'ra, lekin dollar ana 1,225,000. Ha, sotilishi 30 ming bo'ladi. Dollar sotib olmoqchi bo'lsa, 30 mingga sotib olasiz. Qo'shib ham buni aka reklamaga. Puli qancha buni? Sotildi. Ha, sotildimi? Qaysi sotildi? Bumi? Bu 9700 kam bormi? Yilichi? Tozami? 1613. Telefon nomerini bermayapti aka, 16 motor ekan. Bu qanchaga sotildi shep? 14200. 14200. Yili nechchi edi? 22. Kraskasi toza. Yurganichi? 48 ming yurgan akalar sotilibdi. Yaxshi kunlarga menglar shep. Bozor to'la akalar. Mana bu yerda 2009-yil 112 ming yurgan mexanika bor ekan akalar. 11400 deyapti. 115 ming yurgan ekan. Gap yo'q. Davom etamiz. Nexilar bir aralashtirib qo'y akalar sizlarga. Stalnoy Svetdagi 2010. Yurganichi? 400 ming. Kraska qayerda? 20% 30% petno metnolar bilan chiqadi ekan akalar.
Teknik holat yaxshi aka, motor qanday bo'ylar? Teknik holatlar ideal, gibrid motor, gidravlikalari bor, podramiklari ko'ryapsizlar, gazlari bor do'stlar. Mana sizlarga avto mashina. Benzin gaz yuraveram aka. Nech pul buni narxi? 5200 jinda ekan bor. Variantga nima deymiz? Barter bank. Kelishaveramiz do'stlar, variantki yo'q, naqdga barter bank. Muammosi yo'q, telefon qilaverasizlar, stokarimiz tonirovkalar qilib qo'ygan. Salon mana sizlarga ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilinglar aka. Et yop et. Bozor qildimi buni? 47 ga bermayapsiz. 4700 qilyapti do'stlar, berilmadi. Choklari mana sizlarga ko'rinishlari do'stlar. Avtomashina. Bu ko'tara. Aynan ko'rinishi. Mana sizlarga bollar. Yaxshi, murojaat qilinglar akalarim. Aka, anochi, molim bor, qo'yim bor. Kutib turing bir hafta, ikki hafta degan akalarga. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz, ha? Barterchi, barter. Barterga mana. Qayerdagi bu mashina? Qayerdagi? Furqatni mashinasi. Variantga bermaysizmi, variantga? Variantga yo'q. Barterga gaplashamiz, naqdga arzonroq qilib beramiz, furqatni. Telefon nomeringiz? 90lik. 080. 42. 42. Nexia 2 olib ketamiz jigarlar. Bu Lacetti degasi qani? Sotmaydi shekilliga, ha? Sotmaydigan. Xullas akalar choy qo'yishgan ketib qolib shekilli. Qo'qondamiz, davom etamiz jigarlar. Assalomu alaykum. Qaysini olamiz? Nechchi yili? Mana uni? 2013. 13 kraskasi qayerda buni? Ikkita petnochasi bor. GCV Svetda 2013-yil ishlab chiqarilgan ikkita petnochasi bor. Sons gibrid motor 175 ming yurgan motorlarimiz gazlar o'rnatib qo'ygan. Mashina urilmagan, turtilmagan. Ezilmagan umuman. Ezilmagan, taksi qilmagan. Motor rasxodlari yo'q. Hech qaytadan rasxod yo'q. Gram rasxod. Haydab o'kar obkalari joy-joyda. Yangi mashina deyiladi. Salonlari mana sizlarga do'stlar, ko'rinishlari, holatlari, ichki salon qotamon, patolog, stokarimiz, ko'rinish holatlari. Metallari bor. Tonirovkalar qilingan do'stlar. Salonlari ko'rishlari mumkin holatlari. Bemalol murojaat qilasizlar. Minarmonga arzonroq qilib berasiz. Nolasa aka. Narxini qancha deyapsiz buni? 6900 dan tushib beramiz. 6900 dan tushib beramiz. Variantga berasizmi? Barter bankchi. Naqd bank. Naqdga yoki do'stlarim bankka gaplashamiz, murojaat qilasizlar. Bozor qancha qildi bozor aka? 6100 ga bermadingizmi? Nechta dizelini? 2013 ga 14. 13 ga 14. Bo'ladi. Yurgan qancha dedingiz? 175 ming. O'ziniki halol? Halol qolgan aka. 6100 qildi do'stlar, berilmadi. Qancha qoldi endi aka unga? Nechta? Nechtami? Nomeringiz? 99lik 601 6012. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. U yili nechchi? 97. Bu 97 radnoy. Radnoy qizil holdan oqqa sepilgan holda. Qizil ustiga oq sepilgan. Kaltagi yo'qmi? Kaltagi umuman yo'q. Oldi sitlar yechilmaganmi? O'ziniki, hamma yo'q. Bu belgi do'stlar. O'ziniki hamma yo'q. Tekshirtirib olasizlar, tramblyor motor ekan, motor rasxodlari yo'qmi? Yo'q. Orqa tomonlari ukam deganlarga mana. 100 talik temir metal. Qani bagajini bitta ko'raylik aka, ochinchi. Benzin gulami bu? Albatta. Benzinga yuradi do'stlar, gazga yuradi. Texpasportlarini yangi qilib qo'yilgan ekan dokument. Choklari mana sizlarga ko'rinishi, bu tomondan holat. Poli chukam deganlarga mana pollar. Gap yo'q. Qancha buni narx? Buni 4000 dan tushib beramiz. 4000 akalar kam bor, variantgachi. Buni ham naqdga bo'lsa yaxshi bo'ladi. Barter bank. Barterga bor. Barterga bor. Bankga bor. Bankga bor. Bozor qancha qilyapti buni? 3400. Bo'ldi. Nomeringiz hozirga aka. Xohlasangiz Nexia 1 bor, xohlasangiz akalar Nexia 2 bor. Telefon qilib olib ketasizlar. Qo'qon mashina bozorida turibdi kelasiz ham. Assalomu alaykum aka. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Olyapsizmi? Davom etamiz akalarim, davom etamiz. Qo'qon mashina bozoridamiz. Mana semichkalardan oilalar. Qasr qusoq chaqib yurasizlar. Bu Nexia'ni ham so'rab qo'yaman aka orada. Aka, buni qo'shib qo'ying reklamaga. Qo'shib qo'ying. Necha yil? Kraska yurganichi? 165 ming. Kraska 15% ketdi.
165 bin yurgen 15% geçe kraskası var 2014 söz gibrit motor dostlar gazlara bor avtomashina anaslariga holati ko'rinishi. Motorda rasvoti bormi? Hadavoy korobka. Yo'q, bo'y yemaydi. Benzin yuradi mashina. Benzinga yuradi do'stlar, mashina o'tadini. Balonlarimiz ko'rib turganlardek. Va bu tomondan salon, 7 da polik sidinya chexol bar, orqa tomon patalki, stoykalarining holatlari do'stlar, tonirovkar qilingan avtomashina bu tomondan salon qismlarini ko'rishlari. Bemalol murojaat qilasiz. Xo'p, qani tushib? Mana akalarim ko'rishlar mumkin. Choq qismlari deganlarga choq qismlari do'stlar va bu tomondan ko'rinishlari holati. Poli deganlarga zapas balon, dankrat ko'rish ham yo'q joy-joyda. Nech pul deyapsiz buni? 6800. Variantga berasizmi? Variantga gaplashaveramiz. Nech pul borga berasiz? 2000, 1.5000. 2000, 3000. Eng arzon 2000 mi? 1.5 ga eplasa olmaydim. 2000 puli borga variantga, 3000 puli borga variantga. Bozor qancha qildi aka buni? Bozor qilishgan. Telefon nomeringiz? 90lik, 343, 74, 78. Naqdga qancha dedingiz o'zi? Naqdga 6800 dan o'tib beramiz aka. 6 atrofiga chiqib tan. 6-inchida o'tadi. 6-inchida o'tadi. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Gibrid motor. Aytgandek yili yangi o'rtoqlar murojaat qilinglar o'zini egalaridan. Yomon ko'payib ketdi Nexia bugunchi boru. Eh, deyslar akalar bozor kelsa. Qo'shib qo'yaymi buni akalar? Nech pul bu? 5.5. 2011 ekan-a, kraskasi qayerda bor? Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Ash tomonda aka, o'ng tomonda bor ekan kraskasi 2011 ekan. Internetga qo'yib olmang yana. Qo'yib yuboraman. Hoji bobo, siz butun dunyo ko'radi-da qo'ysam, yaxshi-ku? Qo'yib yuboraman, jellar. Gap yo'q. Jenlari bor ekan, tanigan bo'lsa kommentariyda yozib qo'yinglar. Qo'qondamiz, Qo'qonda jigarlar, Kakanskaya, Xanstva dedim. Xuddi shuni singari. Telefon qilib, aloqaga chiqib, ko'rsatgan moshlarim minib-minib ketaverasiz. Qo'shib-qo'yim aka? Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, akalarim, bu yerda ham mana Nexia'lar turibdi aka. Telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketasizlar. Buni reklama qilib qo'yim boy aka. Assalomu alaykum. Qanday, charchamayapsizmi, bo'lyaptimi? Mayli. Necha yil? 2006. Kraskasi qayerda? Shoferda ishladim. Mashinada? Qolgan joyiga javob. Yurgani qancha buni? 331 ming yurgan, 2006-yil ishlab chiqarilgan, qolgan joyi javob. Mana ustitillari behijolat aka. Oh, mana gemaroy, pemaroy ham yo'qiga cho'kan behijolat deyapti. Qatorlari aka, rasxoti yo'qmi aka? Hadoy karobkalari yaxshimi? Motorlar rasxodlari yo'q, hadoy karobkalari yaxshi, balonlari ko'rib turibsizlar do'stlar. YouTube'da Mahmudjon desiz chiqadi aka. Renault'ning polik, chexol, torpeda, salon, orqa tomon, patalog do'stlar. Stoykalarimiz ana sizlarga. Ichlarini suv qo'y tuman qilgan. Salon mana akalarim ko'rmishlari holati. Boy aka puli qancha dedingiz? 6500 kam bor. 6500 kam bor. Bitta polini ko'raylik. Nexia 1 da ishqivozi ko'p kanalda. Ana, bitta eshik dukam deyapti. Qolgan joyi behijolat tekshirtirib, so'rab, surishtirib olib ketaversin deyapti. Tanirov orqalariga tanirovkar qilib qo'ygan choklari mana akalar. Eng asosiy joylari poli deganlarga ko'ryapsizlar holatlarini. Gazi temir ekan. Qayerdagi mashina? Shu Yaypan. Dokument bitora sirasi. Pulichi 6.5 ming. Bu hozir turgan Nexia variantga beraman deyapti. Siz berasizmi? Yo'q. Bermaysizmi? Bozor qancha qilyapti buni? 57.5. 5752 bermayapsiz. Telefon nomeringiz? 90lik 409 88 85. Bo'ldi aka, sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Akalarim, telefon qilasizlar, kelishtirib, ukam beraman demoq. Kanaliga bitta like. Assalomu alaykum. Bitta xolosmi aka? Mingta, millionta deng. Gap yo'q o'zimiz akalar. 550 mingta. 550 mingta like. Ad dushi. Rahmat, sog' bo'ling. Jigarlar telefon. Bo'ldi, hozir boshlayman aka. Matizlarga hali o'tganim yo'q. Xullas do'stlar, davom etamiz. Ketyapmiz, ketyapmiz, shu yoqqa qarab ketaveramiz do'stlar. Kobaltchi. Kobalt reklama qilib qo'yaymi aka? Puli qancha buni?
Neşe böyle ketti? Hake neşe böyle baktı kobalt? Yılıçı? 10 minge satılıp dostlar. Gide de bir 14 şekillik. 14 hake. 15 mi de? Böyle zor yaptı. O genge nasıl mısın? Allah basın. Şu bulan dostlar Nexar Qatar'dan sekin çiketemiz. Sözler ya tatkı ilişkiler mecbur sarakalar. Yaşı günde hizmet ilerde mi? Ha sarge bazarımız. Düşü yürüye dostlar.